Hello YouTube ahli, sizlar bilan men Zenis Gamer do'stlar. Bugun sizlar bilan har bitta kelgan obunachi uchun bittadan TNT portlatamiz. Unda biz ketdik. Endi 28 ta obunachi bo'lgani uchun 28 ni 2 ga bertirsa 56 bo'ladi. 56 ta TNT portlataman. Ana shu qishloqda. 56 ta bo'lsa, hozir hazmini topish uchun ketaverdim. Sakkizta bo'lsa bitta to'rtta. To'rtta emas endi. Ya ikkita. Nechta bo'ldi? Bitta, ikkita, sakkizta. 10. 12. 12. Hozir beqini kesib taylaymiz. Mana do'stlar, oldimda 60 ta TNT turibdi. Hozir buni biz portlatamiz. Unda biz let's go deymiz. Mana portlash boshladi. Va va va. Va, uni qaraylik. Yo'q, ana. Obuna bo'linglar va like bosinglar. Keyingi videoda yana nechta obunachi kelsa, o'shancha TNT portlatamiz. Unda xayr.